Samarqand darvozasidan sizlar uchun tayyor duplex kvartira zo'r narxda topib qo'ydim. Qaranglar, kiruvchi eshigi prixoshka mebellar o'rnatilgan. Mana hol bu yoqdan mansardaga chiqib ketilinadi. Mana bu yerda oshxona qaranglar, kattaligini, hamma narsa bor. Krasni maza qilib yashaysizlar. Maza qilmamda choy ichib o'tiringlar. Zaldagi katta ekan oshxona ham, cho'tkiylar ekan. Mana bu yoqda zalda ekan. Ko'chaga qaragan oynalari bor. Shunday yo'lli yuzida ozgina yursanglar, shu 13-maktab. Mana bu yerda sanuzel dushovoyalari bor. Qaranglar, akkuratniy bo'lib turibdi. Xo'p, Shayxontohur tumani Samarqand darvozada. Qaranglar, tepaga chiqqanimizda общий 3 ta xona bor. Mansardan balandligi ham 3 metr ekan, вообще zo'r. Mana bu birinchi xonasi. Qaranglar, remontlar akkuratniy, svejiy, ko'rib turgan hamma narsalar qoladi. Mana bu yerda ikkinchi spalnasi. Mana bu yoni ham qaranglar, zo'r lekin. Mana bu yerda yana bitta dushovoy, sanuzel bor. Mana bu uchinchi xona детский ekan, ozgina bardakroq ekan, ahamiyat bermaysizlar. Xo'p, shu xonadonimiz общий 118 kvadrat, 4 xonadan iborat. Ikkinchi etaj plus mansarda. Shu xonadonimizni $120,000 baholadik. Ozgina savdolashadigan joyi bor. Pastda raqamni qoldiraman, aloqaga chiqaverasizlar.